Ha, ну-ка, qizim. Bilasan, oying yaqinda senga uka olib keladi. Bolam o'sha yerda o'ynayver, xo'p? Oyingiz chiroyli ekan. Avoy bolasizmi? Nima unaqa qaraysiz? Eringiz jullidir, manda emas-ku, tavba qildim. Hozirgi odamlarga gap ham yo'q. Halim o'ynayver, bolam. Qizim. To'xta, rasmga olaman. Ana yonida turgan itarvor oldingda turmasin. Давай, qizim. Ay, jonim. Yana bitta. Ay, jonim man, молодец. Esdalikda bolam. Yo'q, man parfyumeriya sotmayman. Tavba qildim. Ko'rmayapsizmi, toksikozman, homiladorman. Так, nima bolam oldida o'rinlashyapti bolangiz? O'yinchog'ini olib qo'yibdi. Olib qo'yadi bolangiz datta bo'lgandan keyin. Man homiladorman, man toksikoz yozib beraman ustingizdan. Deb qo'ydi bitta. Sal nariroq haydalaring, bolam oldida o'ynamalaring. Bu площадка ni bizani adamiz qurdirgan. Bilasizlarmi kim mani erim? Uyur xanumkam mani. Gajim mani gajim. Alo, 102mi? Mani mazam qochyapti-da, mana bittasi kelib menga baqirib yubordi, nima deyapti deng. Mani qizim uni qo'g'irchog'ini olib qo'ygan. Shu yerda yotgan ekan, qizim bilmasdan olib olibdi. O'shanga janjal qildi. Mani mazam bo'lmayapti, kelib menga yordam beringlar. O'ldik. Qaranglar, menga homilador ayolga hozir bittasi tashlayapti. Maraz, tarqiysan Telegramda.